ishni bor yo'qligini hozir faqat test bilan bilish mumkin. Lekin test butun respublikada yo'q. Testni esdan chiqarish. Hozir siz tez yordamga yoki biroz shifokorga men koronavirusman, ahvolim og'ir desangiz ham, balnitsada joy yo'q, qolib ketmaysiz. Balnitsalarda joy yo'q. Mana hozir sizlarga 40 isitma bilan uyda yotishdi. Koronavirus qo'lida qog'ozi bor, lekin joy yo'q. Shuningdek, qayerdan bo'lsa doktor topib, doktor uchun hozir qilib. Sen yolg'on gapirsan, balnitsada joy bor ekan, tez yordam bor ekan deb aytding. Hozir chaqiringni ani toping doktor. Agar doktor topsa, joy topsa, meni topib, betingga tushib ketdi. Salomat bo'ling.